Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugungi videorolikimizda ko'mir narxlarini серьёз hammasini qo'llangancha bilib berishga harakat qilamiz. Bu videomizni ko'mir olaman degan yurtdoshlarimizga, masalan, kimdir shashlik qiladi, kimdir uyine pesha yoqadilar, xudo xohlasa, sifatli ko'mirlarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Adresga keladigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, Ilich, ava, Sharof Rashidov deb aytiladi, lekin Ilich, avvalgi Ilich. 3-brigada, 3-brigadmi dedilar? 3-brigad. Hozir pastda nomerlarni ham qoldiramiz. Yo'lning ustida, shu yerda Damaslar qatnaydigan yer. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol adres so'rab kelaman desangizlar ham bo'ladi. O'zlaringiz ikkitadan bo'lsangiz, xohlasangiz onlayn, ya'ni uyda o'tirgan holda telefon etib oldirsangiz bo'ladi. Доставка si hamma o'zi, xudo xohlasa, qo'ldan ishlab beraman deb turibdi. Hozir bo'lib o'tamiz, xudo xohlasa. Birinchi chetdan tanishtirib beravering endi. Bu nerni ko'mirlari? Qozog'iston ko'mir. Qozog'iston ko'miri. Ava. Buni ichida doshi, maydasi yo'q, ya'ni element. Garantiya, Garantiya. garantiya, yana bolalar ishlab Qo'la turibdi. yuqmaydigan ko'mir bu. Eng yaxshi sifatli ko'mirda. Ya'ni qo'la yuqmaydi. Eng zo'ri. Ava. Endi jalli ish qilasangiz yuqishi mumkin. Jalli ish qilmaysiz uni. Ava, bir ushlagan vaqtda yuqmaydi, lekin men o'zim ushlab ko'rsam, Bu ushlab qilsang hali yuqmaydi. Yuqmaydi. Ya masalan, ozgina michiqqina bo'ladi. Mayzi bo'ladi bu. Unaqlari ne? Yopishib qolmaydi-da qo'la. Necha so'mdan beramiz endi Buni buni? xaltasi 50 kilodan xaltalanib turibdi. 50 kilodan xaltalanib turibdi, shay. Tozalanib, сортировка etilib turibdi. Doshi farqi yo'q ichida. 50 kilodan. Xaltasini necha so'mdan beramiz endi, og'am? Irilmaydi hali hammasi. Aralashdi. Aralash ava. Masalan, ko'ri mayda emas, ko'ri irim emas. Sindirib qo'lla solib turibdi. Nechadan beramiz? Kilosi 2000 so'm. Kilosi 2000 so'mdan. 4 kil bo'ylab доставка si bor, 20 xalta olgan odamga доставка si bor. 20 xalta olsalar доставка Agar bo'ladi. Boshqa Pobeda, Miskin, bu yon taraflar bo'lsa, доставка sini ham kelishamiz. Mashinalar o'zlarimizdan bir metan puli arzimagan pul bilan olib Metan borib puli bersak ham beriladi. bo'ladi. Xudo xohlasa, metallar ham ochildi endi. Bu остатки hozir yana yo'lda kelyapti, uch ko'mirdan yana. Bu suv yetmay qoldik-da. Kech qolib ketdi mashina yo'lda. Shuni hozir tushirib beraverdik deb. Bu yon taraflarni ham ko'rsatamiz. Bu yon taraflar ham bor. Hali yana kelayotir ekanlar yo'lda. Izi bor dedi. Shu bilan cheklanib qolmaydi ekan, do'stlar. Buni endi bu xaltalab tursiz-ku, orqa yon maydalangan eng maydasi unoqlar ham sotiladimi отдельный? Biza buni o'zi elatib olib kelamiz, sotiladi unaqa. 1400 so'mdan chiqsa. 1400 so'mdan beriladi. Kilos. Kilosi. Ajoyib. O'zi yana hozir masalan uydan 30 xaltada chiqqan bo'lsa, bir 40 xaltam chiqmadi hali uni. Shunda ko'mira garantiya, yoqib ko'rib pulini beraman desam bo'ladi, bemalol. Endi yoq kelsak dag'an bilishgan bo'lsa, unda desak ham Ishonchli, bo'ladi. ishonchli, eng sifatli ko'mirlardan birisi Qozog'istonning o'ziniki deydi, do'stlar. Bu yon tarafda siloslar bor dedik, siloslarni ham ko'rsatib, mol boqadiganlar uchun siloslar. Siloslar ham hozir yamada balla xaltalab turibdi, lekin bu yoqqa boraman desa ko'p odam adashib yuribdi, u to'rroqda, otsini ichida u. Adresda yanglish bo'libdilar. Shuning uchun shu yerga kelib olib ketsalar xaltalab bo'ladi. kelib turibmiz avval. Yana bugun ham keldik, shu yerdan xaltalab sotilib turibdi, shu yerdan akitib turibdi odamlar. O'zlarimiz доставка emas turibmiz. Birsini ochib ko'rsang, ochiqqani ko'rsang. Ochamiz bu. Ochamiz desangiz ham bo'ladi, ochiq. Yana makkalari bor, qayrilib olingan emas eskasini, sari makkani. Так, hozir yana bu yaqindan ko'rinib turibdi makkalar, qator embelarda yana. Yana do'stlar, gap Bu bo'lsin. xaltasi 25 kilodan. Yana makkalarni deyman. Ha, bor makkalar Ichida. hammasida bor. 25 kilodan. 25 kilo eng bo'ladi. Ha, bahasi Standart. 1200 so'm kilosi. 1200 30 ming so'mdan. so'm shu bir xaltasi. Bir xaltasi 30 ming so'm bo'ladi. Kilosi 1200 so'mdan o'lchab olaverasiz. Xohlasangiz 10 xalta, xohlasangiz 40 xalta Ha, telefonlashib telefonlashib olaveradi. Xohlasangiz bir bestar desa, bir bestar olib borib Bor, berasiz. hozircha bor. Masalan, fermerlar ko'p oladi endi. Ha, olib borib ham beraveramiz. Fermerlar bilan ishlashib o'tirgan chiqarsiz Ha, o'zidan. borib turibmiz. Ha. Kunda 10 tonna, 8 tonna elata sotilib turibdi 4 kunning ichida. Buni ham shu gap shu. 20 xalta olgan odamni Доставка si bor. доставка si bor 4 kunning ichida. 4 kunning ichida. Ha. Бесплатный olib borib beramiz. Uydan kelsam shu 1200, shu 20 xalta плюс, ya'ni bonusini hisobini olib borib beramiz. Agar bu yon taraf Buyurni, Sarbi, Shonlara Ellikqal'a bo'lsa, bo'lsa, ova, metan puli qo'shiladi. Metan puli qo'shiladi, xudo xohlasa. Bu ham shu gap shu Miskin, Pobeda bo'lsam qo'shiladi. Agar tonnalab bu yondan uzoqdagilar tonnalab oladigan bo'lsa, Tonnalab oladigan bo'lsam, доставка sida kelishamiz u. Доставка sida. Lekin bahasi shu baho shu. Shu bahoda bo'ladi. Ha, shu bahoda qoladi. 1200 so'm. Mana xolonga selyos olingan, xolonga ko'mir olingan. Silosni ham, ko'mirni ham izi ko'p. Buni ham izi ko'p. Bor, buni ham izi Buni ham ko'p. Izi ko'p. Hammaga yetadi. Bir oy, 2 oy amallimiz hali bor. Hali ochilmagan. Hali yana oldirasiz-ku. Yo'q, o'zimiz Yomon. olib kelib turibmiz. Ko'p odam ya'ni Yamaga boramiz desa, Yamon ham go'shtamiz. Yomon o'zida ko'rsatasiz bo'lmasa. Hozir shu yerda uyga kelib turibmiz. Olib ketib turibdi. Yo'lni usti bo'lgandan keyin bu yerga kelib olsanglar bo'ladi. Agar ko'rib kelib o'zlarini yomon o'zimdan o'lchab olaman desam bo'ladi, a? O'lchab olaman desa, xaltasini olib kelsa, o'zlari solib olsin, 1000 so'mdan beramiz. 1000 so'mdan berasiz. O'zi olib ketaveradi. Xalta olib keladi, o'zlari jo'ra do'sti, bola chaqasi bilan kelib xaltalab olib ketsam bo'laveradi. Esa pastda nomeringizni qoldiramiz. Ishonganlar yana bemalol telefon etib olaman degan yurtdoshlarimiz nomerlarni qoldiramiz, bemalol telefon etib savdolashib olsangizlar bo'ladi. Endi bularni yetmaganini ozroq netasizmi, yordam etasizmi? Masalan, ozroq puli bo'lsa, Endi aytib qolgan turibman, puli tanisak, bilsak, ava. O'zi bilan suhbatlashib kelishaveramiz. kelishaverasiz. Pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol telefon etib savdolashib olsangizlar bo'ladi. Ko'miringizlar bilgan, so'ylovsizlar bilgan videomizni yuborib qo'yaverasiz bo'lsa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, yoqqan bo'lsa bir dona layklarni bosib, kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.